assalomu alaykum hurmatli talabalar pechi darslarimiz davom etadi bugungi mavzumiz pechda satrlar bilan ishlovchi funksiyalar endi satrlar haqida bugungi darsimizda gaplashamiz demak string bu satrlar bilan ishlovchi toifa hisoblanadi e, satr deb ixtiyoriy belgilar ketma ketligi aytiladi satrni bostirib yoki qo'shtirmoq orasida yozish mumkin bo'lgan olish mumkin endi pchpda pechp beshda satrlara ishlovchi funksiyalar jami e, yuzga yaqin funksiyalar bor uchun e, bugungi darsimizda e, ba'zi bir funksiyalar bilan tanishamiz e, mukammalroq o'rganib o'tmoqchi bo'lsangiz e, darslarimiz davomida yana ta stiz tanishtirib boramiz e, va o'zingiz mustaqil o'rganishga harakat ham qilasiz demak ba'zi funksiyalar bilan ishlaymiz mana e, bar, bu yerda ro'yxati bor tanishtiraman va bu tanishtirgan funksiyalarimizni amaliy ba'zi birlari bi amaliy mashq qilib ko'ramiz demak sterlin bu satr uzunligini aniqlash sterword count bu satrdagi so'zlar sonini aniqlash stere satrni teskariga o'girish sterpost satrdan so'zni yoki birorta satrni qidirish ster replace uh, satrdagi biror bir so'zlarni almashtirish uchun xizmat qiladi uh, strip splesh teskari sleshni o'chirish trim bu satrdagi satr boshidagi oxiridagi uh, probellar yoki boshqa belgilarni o'chirish uchun xizmat qiladi html spek spekl chars bu maxsus belgilarni html kodga o'girish uchun xizmat qiladi exsplodi satrni bo'laklarga ajratishga xizmat ch qiladi implodi massiv ko'rinishdagi satrlarni uh, bir bitta satrga birlashtirishda xizmat ch qiladi lk elfirst so'zni so'zning birinchi harfini kichik harfga aylantirib almashtirib beradi md besh bu satrni hishlaydi te bu satrdagi tiglarni olib tashlaydi uh, ster to lower bu satrdagi katta harflarni kichik harflarga o'giradi to stir to upper stert to upper bu satrdagi kichik harflarni katta harflarga o'giradi Endi mana shunaqa funksiyalarimiz bor Bu Bo aytdik uh, satrlar ro'yxati keng uh, bunga darsimiz vaqtimiz yetmasligi mumkin Shuning uchun mustaqil o'rganish qilasiz endi bu masalalarga mos funksiyalarni ishlatilishga mos amaliy mashqlarni ko'ramiz demak buning uchun bu aytganimizdek open server ishga tushgan men php faylni ochaman bizga ixtiyoriy birorta tilik satr tipli qandaydir matn berilgan bo'lsin masalan assalomu assalomu alaykum bo'lajak dasturchi talabalar demak sizga <coughs> mana shunday satr berilgan mana shu satrdan uh, foydalanib ba'zi amallarni bajarib ko'ramiz misol uchun ekranga chiqaramiz birinchi demak chiqaramiz satr ikkiga chiqardik saqlaymiz mana yani, assalomu alaykum bo'lajak dasturchi talabalar degan matn chiqdi ana endi bizga sterler funksiyasidan foydalanamiz ya'ni satrimizda nechta belgi bor ekanini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi shu e, yerda endi bular birlashib qolmasligi uchun b tegidan foydalanib ketaman sterlin sterlin satr demak <laughs> biz mana shu sterlin funksiyasi yordamida mana shu satrda nechta işte, belgi borligini aniqlaymiz demak sanaotmamiz chunki hozir funksiyamiz sana beradi ishlatamiz saqa saqlaboldik yangia qirq ta belgi bor ekan bu yerda sanaydi harflar bo'sh joy hamda mana bu belgilarimizni ham qo'shib sanaydi barchasini lekin alohida mana qo'sh tirmoqni sanab hisobga olmaydi demak shunday amalga oshiramiz endi keyingi funksiyamiz hyana bir qarab olishimiz mumkin mana ster word count bu so'zlar so'zlarni uh, satrdagi so'zlar sonini aniqlab beradi demak birister word count hmm. satr demak so'z deganda bo'sh joygacha bo'lgan barcha orasida bo'sh joy bo'lgan belgilar ketma ketg tushinadi bitta so'z ikkita so'z uchta so'z to'rtta so'z beshta so'z bor tekshirib ko'ramiz beshta so'z mavjudmi xo'sh beshta so'z bor mana demak undan keyingisini ishlatib ko'ramiz sterel endi bu yerga biror bir boshqa so'z qo'yib qolaylik yaxshiroq natija berish uchun misol uchun sterri so'z qo'ya qolaman qandaydir ayiq teskarisi qiya bo'ladi yoki bazi qiya yoki siz uchun mashhur bo'lgan kinomiz Telefon. telefon demak javobi nima demak javobi cevabı... nofilit no qayerda degan kinomiz <coughs> bor <coughs> edi <coughs> o'shanga <coughs> misol xo'sh keyingisi uh, sterpost uh, sterpost satrdan uh, so'zni yoki biror uh, bitta belgini qidirish uchun xizmat qiladi uh, demak misol uchun bizda o'sha boya aytgan so'zimiz bor gapimiz bor o'shandan qidirishimiz kerak biror bir so'zni va bu so'z shunaqa bo'ladiki bizga natija qandaydir turgan o'rni qaytadi misol uchun o br nuqta ster post, stir post demak bizda berilgan bizda satr dollar satr virgul qidiryapman unda -si, men aytaylik dastur dasturchi degan so'z qidiryapman demak mana shu dasturchidagi d harfi qaysi belgidan boshlayotganligini bizga ekranga chiqarib beradi man tekshiramiz agar mavjud bo'lsa bizda dasturchi bor bu 26 oltinchi harfda yoki 26 oltinchi o'rindan boshlab dasturchi so'z yozayotganligini anglatadi xo'sh keyingi funksiyamizga o'tadigan bo'lsak ster replace, ster replace shunaqaki so'zlardan ba'zi bir so'zlarni almashtirish uchun xizmat qilishi mumkin Masalan, uchun biz mana shu dasturchi so'zini o'rniga professional deb degan so'zni qo'ymoqchimiz. Masalan, professional talabalar degan so'zda yoki talabalar o'rniga o'qituvchilar degan assalomu alaykum hurmatli dasturchi o'qituvchilar degan so'z chiqarishi kerak misol uchun ehcho br nu demak ster replease repleas demak e, demak birinchi navbatda almashtiradigan so'zimiz almashtiragan so'zimiz talabalar e, keyingi so'zimiz esa o'rniga qo'yadigan so'zimiz demak e, o'qituvchi o'qituvchilar bo'ladi undan keyingi so'zimiz esa endi e, qaysi matndagi satrdagi mat so'zlarni o'girishimiz kerak mana tekshirib ko'ramiz assalomu alaykum bo'lajak dasturchi o'qituvchilar debdi en bo'lajak so'zi mayli xuddi shunday demak qo'llashimiz mumkin keyingi funksiyamiz ster ster places teskariilisn altta şaşırtı manasında yaptı demek bu muasvan beceradı. E tabi bazı sözlerde biz kanadır e, kanadır sözlerini şart geçişimiz mümkün. Şimdi halatta ne zaman halat yüz bir adı. Bir sol için strip strip splashes. Tamam. yangi yangi videolarını delik koruşunu unutmayın dediğim bu olsak misal için şöyle bir artı şey, silişmek bir şey. demak mana teskari silish qatnashdi teskari silishlarni biz olib tashlashimiz kerak xo'sh yangi videolarni ko'rishni unutmang ko'rishni unutmang yani degan so'z chiqyapti teskaris xuddi shunday <laughs> davom etamiz <itağımız>. xo'sh <Hoş. gülüyor> vaqtimiz qisqa bo'lgani uchun boshqalarini ham ko'ramiz misol uchun md besh satrlarni yoki md besh satrni xishlash xishlaydi ya'ni shunday holatlar bo'ladi biz parollarni misol uchun pasport qo'ysak pasport parol bor pasportimiz va aytaylik u biz biz bir ikki uch to'rt besh olti qo'ydik oddiy parol biza lekin uni bazaga saqlaganimizda ma'lumotlar bazasiga hishlangan holatda saqlashimiz kerak bo'ladi demak uni qanday bajaramiz misol uchun o br nuqta md besh pasport tekshirib ko'ramiz mana demak o'n olti ssonolt tizimdagi kodlar bilan almashtirib beryapti demak siz ko'rishingiz mumkinki biz aslida parolimiz bir ikki uch to'rt besh olti lekin heshlab boshqa bir kodga o'girib beryapti md shuning uchun xizmat qiladi endi strip tags ya'ni satrdagi tiglarni o'chirish olib tashlash biz ba'zi bir so'zlarda misol uchun qandaydir ster degan satrda teglar ishlaib uchun mumkin hash bir misol uchun hash ikki misol uchun misol uchun nimadir so'zlar yaxshiroq e, chiqish uchun darslarni kuzatib boring dedik xo'sh <coughs> shu yerda yana tagini yopdik misol uchun mana shu ikkini ham yopdik qo'sh qo'shtirnoqni yopdik xo'sh endi h ua demak funksiyamizni esga olamiz strip tags strip tags demak tegis demak siz ko'rishingiz mumkin albatta biz brauzerga chiqargan paytimizda albatta teglar ko'rinmasligi kerak satrimizda agar shunday echo qiladigan bo'lsak hozir bizga ko'rinib qoladi strip ti funksiyasining vazifasi bizga mana shu tiglarni olib tashlash uchun xizmat qiladi tekshiramiz saqlab ko'ramizda yangilaymiz mana darslarimizni kuzatib boring degan so'z hosil bo'ldi lekin o'sha html tiglari olib tashlandi stir to lower, ya'ni so'zlardagi so'zdagi katta harflarni kichik harflarga o'giradi Masalan, siz qandaydir xatolik bilan yozganingizda hammasini bosh harfbian yozgan bo'lishi mumkin yoki aralashib bo'lib ketgan bo'lishi mumkin lekin bizga barcha katta harflar kichik harflarga o'girilishi kerak degan savol qo'ysak demak o'sha javob beradi misol uchun yuqoridagi satrimizda mana assalomu alaykumda birinchisi a boshqa so'z olishimiz mumkin bara nokta stir to lower kursun açıya php dersleri dersleri derslerini shu yani, yerda ba'zi so'zlarni katta a qo'llab ketamiz qara natijamiz qanday bo'ladi mana barchasi demak e, kichik harflarga o'girildi yoki xuddi shu so'zdan namuna olib keyingi funksiyamizni tekshirib ko'rishimiz mumkin ster to upper apper to bo'lsak barchasi bosh harflarga o'giriladi aa darslar darslarni o'rganing deyapmiz demak bunaqa funksiyalar ro'yxati juda ko'p darslar davomida ma'lum bir misollarni ko'rsatdik endi ma sayt bo'lgandan keyin saytda ma'lumotlar albatta ko'p bo'ladi ma'lum bir ishlash jarayonida qiyinchiliklar tug'iladi o'shanday paytda satrlar bilan ishlaganingizda shunaqa ko'rishdagi funksiyalardan foydalanishingiz muammolarni osongina yechishingiz mumkin e, bugungi darsimiz shu bilan o'z nihoyasiga yetdi doim sog' salomat bo'ling